Hızır aleyhisselam Bani İsrail bozorlaridan birida yursa, bir odam kelib Allah uchun pul berdi. Hazrat Hızır aleyhisselam yig'lavar edilar. Yo'q pul, bir tiyin yo'q Hızır aleyhisselamda. Pulim yo'q edi-yu, birodar. Allohga iymon keltirgan bo'lsang, Alloh uchun ber. Hazrat Hızır aleyhisselam aytdilar, meni sotgin. Hech pulga olsa olgin, men Alloh uchun deganingda rad qilolmayman. Qul bozoriga olib keldi. Hadi soilni ham qarang xiraligini. Qul bozoriga olib kelib 400 dirhamga sotdi Hızır aleyhisselam. Rozimisan dedilar Hızır aleyhisselam. Roziman, Xudoga shukr, haqiqiy yaxshi odam ekansan deb ketdi. O'tiribdilar Hızır aleyhisselam, qari yoshlari. Ish buyurmaydi, sotib olgan xo'jayin. "Noy yemayman birodar, meni ishlatgin. Men qul bo'lsam, menga ish buyurmasang, men yevursam nima bo'ladi? Men yemayman to ishlamasdan" dedilar. Xo'jayin aytdi, "Mana shu toshni 6 ta yigit ko'tara olmayotdi. Men kelganimcha shuni bir surib qo'ying." Hızır aleyhisselam, "Ya Rabbi, o'zing kuch-quvvat berdi, halini bir chekkani uzoqroqga surib qo'ydilar." Buni ko'rib xo'jayini hayron bo'ldilar-da, yana aytdilar, yana bir og'irroq ishni buyurdilar. "Yani kelganimcha mana shu ishni qilib qo'ying." Ru 3 kun 4 kun safarga ketganlarida kelsalarki, hali ish joyida bo'lib, a'lo darajada bo'lib turibdi. "Alloh uchun aytgin, sen kimsan?" dedilar. Hızır aleyhisselam aytdilar, "Sir bekitayotgandim, Alloh uchun deganingda aytaman. Men Alloh uchun deganlar joyda to'g'risini aytaman. Men payg'ambarman, nabiyullohman." Yig'ladi hali xo'jayin. "Meni kechiring. Ey Allohning nabiysi, sizga qiyin mashaqqatli ishlarni buyuribman. Alloh, onam va otam fido bo'lsin ey Allohning payg'ambari, meni kechiring. Alloh uchun kechiring." "Ey birodar, albatta kechiraman. Men seni oldingda hech qanday xatoying yo'q. Men o'zimni qayta qutqazdirib oldim. Qiyomatda ey Hızır, meni nomimni aytganda ham bir narsa qila olmading degan so'zga Allohning oldida nima deyman deb o'zimni sotib puliga gadoga berdim. Ozotsiz, Alloh uchun ozod qilardi. Hızır aleyhisselam aytdilar, "Alhamdulillahillazi awsaqani fil ubudiyyati summa najjani minha." Allohga hamd sano bo'lsin. Oldin qul qilib sottirib, qul qilib sinadi va sen yana o'zi najot berdi deb yana yo'llarda davom etib ketgan ekanlar. Ey birodar azizlar, bizni ko'p ishlarimiz g'alatiroq. Musulmonmiz, ubudiymiz. Bir xristianga bir musulmon aytgan ekan, "Senlar Xudodan ko'ra pulni yaxshiroq ko'rasanlar." Biz musulmonlarimizda ham ishda shunaqalar bor. Xudo, Alloh, Rabbim deyishadi-yu, pulni yaxshi ko'rishadi baribir. Allohdan ko'ra. Bu aniq. Alloh uchun deganda ters bo'lib o'tirishadi. Bunga berib bo'lmaydi, bermayam, birovni birov qaytarib yuboradi yana. Ey inson, o'shaning o'rnida sen bo'lsang nima qilarding? U o'zi qanaqa? Nima? O'zi javobini beraveradi. Sendan qo'lini cho'zdi, qo'li qaytarma, yaxshi emas. Bir tiyin bo'lsa ham ber. Alloh uchun deyapti. Shunday ta'lim oling. Baxillik yot, xasislik yot. Ertaga bo'lmay qolasiz-ku, o'sha narsa qoladi yo'q.
o'sha qoladi-yu. O'sha qog'oz qoladi sizdan, o'sha tanga qoladi. O'sha tangani o'sha gadoga berishganingiz sizga hamroh bo'lib o'rga kiradi aziz do'stim. Axir bunda joningizni ham yaxshi ko'ring. Joningizni ham yaxshi ko'ring puldan ko'ra, mol dunyodan ko'ra. Mana u yurib turgan joningizni, iymon e'tiqodingizni ulug'lang. Alloh taolo hammamizni rushdi hidoyat, iymon e'tiqodda mustahkam aylasin.